Assalomu alaykum bolajonlar. Bugun sizlar bilan biz nima qilamiz? Gul yasaymiz. Demak, gulimiz nima? Mana boltlardan iborat bo'ladi. Tayyormizmi? Landi landi o'yin boshlandi. Demak, mana bunga o'xshagan bir chiroyli nima bo'lishi kerak? Gul yasalishi kerak. Yasal. G'olib bo'lganlar mana bu magnitlarning birini nima qiladi? Qo'lga kiritadi. Demak, Sarvar Mayli. bunasini yasab bo'ldi, lekin bu yoqni hali nima qilgancha, yasab bo'lgancha. Demak, Muslima nima qilib bo'ldi? Gulchani nima qilib bo'ldi? Yasab bo'ldi. Nima olasan? Ana. Sarvar yasab bo'ldingmi sen ham? Sarvar ham nima qildi? Chiroyli qilib yasab bo'ldi. Bolajonlar bilan xayrlashamiz. Xayr bolajonlar.